puldor dehqon o'lgan cho'chqani quruq quduqqa tashladi. Ko'p o'tmay 70 ta sichqon uni yeyish uchun quduqqa sakradi. Ovqatlangach, ular devorlar chiqib bo'lmaydigan darajada tik ekanini tushunishdi. Bir necha kunda ochlik quduqni do'zaxga aylantirdi. Tirik qolish uchun sichqonlar bir-birini o'ldira boshladi. Yarim oydan keyin bitta sichqon qoldi. Ko'zlari qon kabi qizil. Dehqon arqon tashlab, uni chiqarib, yana dalaga qo'yib yubordi. Dehqonning rahmi keldimi? Aslo yo'q. Chunki bu kalamush endi o'z zotini yeyishga o'rganib, don yemay qo'ygandi. U aqldan ozgandek boshqa sichqonlarni ovlay boshladi. Tepadagilar o'zlari urushmaydi. Ular shunday muhit yaratadiki, pastdagilar bir-birini yo'q qiladi. Haqiqat shuki, ko'p odamlar umr bo'yi boshqalarni yengishga urinadi. O'zlari esa allaqachon birovning o'yiniga aylanganini sezmaydi. Shuning uchun birovlar qurgan tuzoqqa tushma va tushib qolsang kurashma. Chiqib ket.